qonaqlar, iginchilarimiz, tirikchilarimiz, hurmatli bizning veteranlarimiz, Davul Soveti boshliqlari, fermerlarimiz, investorlarimiz sizni chin ko'ngildan shunday zo'r bayram bilan avul xo'jaligi oldinlari siyoti bilan chin ko'ngildan tabrik etaman. Sizga Alloh zo'r rahmatimni yetkazam. Bek zo'r rahmat sizga shunday avul xizmat qo'yasiz, tirishib ishlaysiz. Allohga shukr. Ko'p ko'rsatkichlar bo'yicha, avul xo'jaligi bo'yicha bizning endi rayonimiz respublika ko'lamida oldingilar reytingda. Shuning uchun sizga tag'in bir topdir bek zo'r rahmat. 74-yillar kommunizmga qo'shildi. Buxgalteriyada ishlay boshladim. Ben 50 yil bo'yina buxgalteriyada ishladim. Buxgalteriya 2017-yilda zavsizlarga ishlay boshladim. Boshda men ishlagan vaqt davrda biz председатель bo'lib almashtirdik. Biz bosh bilan birga ishladik, tatlı ishladik. 50 yıl bo'yina bir yerda ishladim. Bugungi yetakchilikka rahmat, mening xizmatimni hurmatlab, topshirdilar. Огромный труд, очень много людей задействовано, прям масштабное мероприятие. Большое вам спасибо за это, большое. Как бы бойцы невидимого фронта, но мы тоже являемся, вносим свою лепту в получение хорошего урожая. Поэтому очень приятно было, что нас заметили, отметили. Большое всем спасибо. Olmaz.